juda buyuk bir baxt saodat mana Imom Buxoriyni o'rgandik biroz u kishini mana jami sahihlari tarjima qilinganida ko'pchilik o'qidi lekin men afsuslar bo'lsinki ba'zida xatolar bor ekan endi uni to'g'irlash niyatlari ham bo'lib turibdi bor ekan bu ham u kishini ikkinchi bir kitoblari al adab al muflat degan kitoblari bor uni bir vaqtlar diniy idora chop qilganida hammaga tarqatganida man o'sha kitobni olib ko'p majlislarda uzoq vaqt tarjima qilib og'zaki tarjima qildik buni hozir demak kompyuter diskida ham chiqdi bu ovoz yozish tasmalarida ham o'sha tarjima 45 ta tasma bo'lib chiqdi hozirgi kunda uni ovozga tushirib inshaalloh Imom Buxoriyni al adab al muflat kitobini yozma sharhini ham tayyorlayapmiz duo qilib turasizlar inshaalloh imkoni bo'lsa buni ham hammamiz o'qib bir foyda manfaat olamiz Imom Muslimni sahihlarini shogirdimiz Anvarjon Anvarjon tarjima qildilar hozirgi kunda biz o'zimizni islom uz demak internet sahifamizga qo'ydik xohlaganlar o'qib undan ham foydalanishlari mumkin savol ertalab o'qishga ketayotganimizda garaj oldidagi itlar hamla qilishadi. Qorovullarning bundan xabari bor, lekin chora ko'rishmaydi. Shu sababdan itlarga yesa halok qiladigan dorilarni tashlashga haqqimiz bormi? Ularga gapdan oldin o'sha itni egalarini bir ogohlantirib, iltimos qilish kerak. Bu itlar sizga kerak bo'lganda, shuni ushlab turibsizlar. Kechqurun qorovulchilikda sizlarga yordam bersa kerak. lekin bizga o'xshagan moddiy fuqaroni bunaqa noqulay holga solishingdan yaxshi emas iltimos itlarni ertalab tong otgandan keyin bog'lab qo'yinglar biz eson omon yaxshi bir qo'rqmasdan ishimizga o'qishimizga boraylik degan ogohlantirishni qilish kerak bo'lmasa mana mahallani rahbarlariga milisiyaga aytish kerak odamlarni bunaqa bir noqulay holga solib qo'yish albatta bu tartibsizlik noto'g'ri ish bo'ladi buni o'ziga yarasha chorasi ko'rinishi kerak savol xatmda namoz o'qilayotgan paytda oyatlarning ma'nosini tushunmaganligimiz uchun ko'pincha xayolimiz chalg'iydi inson bunday sharoitda nima qilishi kerak avvalo hammaydan bilinglarki hozir qatli qur'onda tik turib qur'onni eshitayotganinglardan ulug' ibodat yo'q tushunyapsizlarmi farz namozlaridan farz ibodatlaridan keyingi eng ulug' ibodat qur'on tilovati qur'on tilovatining eng ulug' nuqtasi tik turib namozda o'qish endi buni ustiga ramazonni fazli qo'shilsa hatmi qur'onni fazli qo'shilsa masjid va uning jamoasini fazli qo'shilsa qancha bo'lishini bilasizlarmi hozir sizlar hayolinglar qochyapti ekan aqli bozir bo'lyapti ekan lekin o'zinglar sezmagan holda dunyodagi eng baxtiyor odam sizlarsizlar shuning uchun avvalo o'sha eshitayotgan qur'oninglar Allohning kalomi ekanligini zinhor unutmanglar va shundan hayol qochmanglar Allohning misoliga o'xshatish mumkin emas lekin aytib ko'raylik o'zingiz hurmat qilgan bir odam yoki ishxonangizni rahbari chaqirib sizga ba'zi bir gaplarni aytsa beparvo bo'lasizmi yo'q butun jon qulog' bilan eshitasiz u ehtimol sizni so'kyapti qandaydir yana bir yomon gaplarni aytyaptilekin baribir eshitasiz endi Allohni kalomi bo'lsa Allohni uyida tursak qiblasiga qarab tursak Alloh bizni ko'rib turgan bo'lsa ichimizdagi qalbimizdagi eng bekitgan narsalarimizni bilib tursa demak ana shularni biz his qilsak qalbni hozirligini ta'minlasak inshaalloh namozda hayolimiz qochmaydi qalbni hozirligi degani qalbni mashg'ul bo'lib turgan narsadan boshqasini unutishi aynan bu mana shu darslarni biz shuning uchun qilyapmiz namoz to'g'risida gapirganda bularni hammasini gapirdik endi men afsuski hamma darsni bitta masjidda qilib bo'lmaydi shuning uchun yana sizlardan duo so'raymiz bu gaplar hammasi ruhiy tarbiya degan katta bir kitobda bor bu kitob uch qismdan iborat birinchisi poklanish deyiladi hozirgi mana shu gaplarimiz hammasi poklanish ya'ni qalbni ruhni axloqni poklash
ikincisi tiklanish, uchinchisi qo'rqlanish deb ataladi. Har biri Allohning o'zi yordam bersa 500 betdan ortiq sahifadan chiqadi. O'shanda o'qib inshaalloh foyda olamiz degan umidimiz bor. Bu yerda yana birodarlarimiz harakat qilib, yozib, suratga olib borishyapti. Bu ham shu siz azizlarga bir xizmat qilish niyatida qilinayotgan narsalar. Ana sekin-sekin o'rganamiz. Mana avval gapirganlarimiz takror bo'lmasini bilganmadim. Biz haqiqatan namoz o'qiydigan bo'ldik, o'zi tutadigan bo'ldikmi, lekin ruhsiz namoz. Ruhsiz roza. Endi ro'zalarimizga ruh kiritishimiz kerak. Namozimizga ruh kiritishimiz kerak. Namoz o'qiganda hayolimiz qochmaydigan bo'lishni o'rganishimiz kerak. Shuning uchun mana shu darslarni qilyapmiz. Tushunarlimi? Hozirgi bugungi kunda aytilgan narsalarning hammasi faqat shu qalbni tozalash, ruhni tetiklashtirish, axloqni sayqallash yo'lidagi bo'ladigan omillardan hisoblanadi. Savol: Men bozorda mashina ehtiyot qismlari savdosi bilan shug'ullanaman. Ba'zida mijozlarimiz olgan mollarining pulini ancha vaqtgacha bermay yurishadi. Ana shunday vaziyatda o'sha mijoz yana mol so'rab kelsa, unga mol yo'q deb yuborsak, buning savdoimizga karohati bormi? Uni o'rniga. Bu narsa yo'q deyishni o'rniga, bu narsa bor, men sizga bermayman deyish kerak. Odam buni bunday qildi, islom buni bunday qildi. Birodar musulmon odam bunaqa bo'lmaydi. Mana demak borasaqa boqyapman. Shuning uchun bor, men sizga bermayman. Deyish kerak, tarbiya bo'lsin shu bo'ladi. Yo'q, siz yolg'on qilasiz. Lekin haqni ayting, unga ham ta'sir qilsin, ajoyibmasmi? Insofga kelmasin. Savol: Bizning savolimiz ishorai sabboba xususida. Aytishlaricha, ishorai sabbobani o'z vaqtida bajarmagandan ko'ra uni tark qilganlik yaxshi ekan. Chindan ham shundaymi? Ha, ishorai sabboba tortishuvli masala bo'lgan bizning yurtimizda, boshqa yerda tortishuv emas. Chunki eski ulamolardan ba'zilari ham sabbobani qilmaslik kerak degan gaplarni aytgan. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Shuning uchun odamlarimizning orasida bu masalada ikkiga bo'linish bor. Ba'zilar qilish kerak deydi, ba'zilar qilmaslik kerak. Qissa hozirga o'xshab juda hisob qilganini aytadiki, ishorai sabbobani to'g'ri qilolmay qolsa, keyin xato bo'lib qolsa ish xato bo'ladi deydi. Shuning uchun biz avvallari doim aytib yuramizki, kimning ustozi ishorai sabboba qilasan deb o'rgatgan bo'lsa qilsin, qilmaganlar bilan ish bo'lmasin. Kimni ustozi ishorai sabboba qilmaysan deb namoz o'rgatgan bo'lsa qilmasin, qilganlar bilan tortishib janjal qilmasin. Eng to'g'ri yechim shu. Chunki aytganimizdek, eski kitoblarda ikki xil gap kelgan. Shularni eski domolarni hurmatidan biz shuni qarorini qilyapmiz. O'sha ishorai sabbobani qilishga ishtiyoqi borlar yaxshilab o'rgansin. O'rgansin. Hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. Shu tashabbusni aytayotgani la ilaha illalloh deganda qo'lini ko'tardi. Shularni bo'ldi. Hech qanaqa ko'tarolmasa ham mayli. Hech nimasi yo'q. O'shani demak tushunish kerak, buni masala qilib ko'tarib, bir birini xafa qilib urush janjal darajasiga ko'tarish hech keragi yo'q narsa. Savol: Duo kitoblari ko'payib ketdi. Qaysi birini olishni bilmayapmiz. Bu ham bizdagi savodsizlikni bir ayanchli ko'rinishi. Shu mavzulikni bir ko'rinishi. Odamlardan o'sha duoni kelgan kelgan va'dalarga juda ishonuvchanlik, o'chlik bor. Odam duoni qilsa boy bo'lib ketadi. Odam duoni qilsa qarzi uziladi. Odam duoni qilsa bundoq bo'ladi degan gaplar odamlarni xayolini tortadi. Yaqinda bir kishi keldi. Ravoyat kechasida o'tirguvdik, domla bizga bir kitobdan o'qib berdilar. Hop, shuni so'ramoqchiman, so'rang. Xullas, bir namoz bor ekan. To'rt rakat deyman, to'rt rakatli namoz bor ekan, unda o'qiladigan sura